kerilgan, kelin olib suyungan, o'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suyungan. Salom, salom, kelin salom, qaynona oyijonimizga chiroyli salomlar Hadicha bonudan. Yana salom yor yor, kelin salom yor yor. Ana endi navbatdagi salomlar qiz boqqan, qo'sh qo'llab yaxshi insonlarga topshirib ketayotgan kelin poshamizni mehribonlariga bo'ladi. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ndirgan. Qabul qiling onajonisi, mehribonisi, sirdoshi. Sizga salom yor yor, yana salom yor yor. Endi kelin bosha bitta o'ng tomonga, bitta chap tomonga kelgan mehmonlarimizga chiroyli kelinlik salomlarni qilamiz. Eshik qoqib kelganlar, shu joyga qarsak chalib qo'yamiz. Eshik qoqib kelganlar, to'y muborak deganlar. Eshitib oling mehmonjonlar, mezbonjonlar, sizga salom yor yor, yana salom yor yor. Endi bu tomonga o'girilamiz, o'zim o'rgilaysizlar. So'zlarida borlari yo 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 yo, qo'llarida telefonlari, yuzlarida hollari, so'zlarida bollari. Qabul qiling opajonlari, kelinjonlari, ammajonlari, xolajonlari, buvijonlari. Sizga salom yor yor, yana salom yor yor. Bo'ldi, endi kelin poshsha. Shundoq Abdullohga o'girilamiz, yuzlanamiz. Kuyov bola, siz ham yuzma yuz turib oling. Bu yog'iga diqqat qilamiz. Серьезный salomga guvohlik qilamiz. Sal pasaytirib turaylik. Hurmatli ayollar. Hurmatli ayollar, sal pasaytirib turing. Hurmatli ayollar, diqqat beringlar. Kuyov bolamizni-chi? Kuyov bolamizni do'stlari hammalari choyxonada. Ular kuyov jo'ra bilan davramizga tashrif buyurganlar. Yolg'izliklarini bildirmaslik uchun qiy-chuv chalib turamiz, qarsaklarni baqir-chaqir bilan. Qani ketdik? Kastim shimlar yarashgan. Ha ayollar, kastim shimlar yarashgan. Hozir ham qo'yib bersa qizlar talashgan. Shuncha qizlarga qaramasdan Hadicha bonuni tanlagan. Abdullohga ko'p salom, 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 yana salom. Bek yigit, boy yigit, soliq yigit. Ota-onasini, doda buvalarini duosini olgan boy yigit. Sizga salom yor yor, yana salom yor yor. Bo'ldi. Salom tamom. Salomni quruq aytsam, aytmasam ilhomim kelmayapti-da. Ilhom kelmayapti. Lekin Xudo xolamizga bu bonus bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Salom tugadi. Endi bu yog'iga sovg'a salomlar.